Endilikda bizdan Omadtur Groupdan butun O'zbekiston bo'ylab aviya va temir yo'l chiptalarini xarid qilsangizlar bo'ladi. Rossiya davlatini, Turkiya, Qozog'iston, Yaponiya davlatlarini ham bemalol hamma joylar bilan solishtirib ko'rib, bilet xarid qilsangizlar bo'ladi. Kelaverasizlar, hammangizni Omadtur Groupdan kutib qolamiz. Zapret tekshirish xizmatlarimiz ham bor. Adresimiz Biruni shahri, toza qurilgan Faravan ko'chada do'stlar. Buyog'imiz Xumoqishi. Xumoqish tarafdan kelganda, peshobxonadan o'tgan yerda 2 etajli domning tiyinda joylashgan do'stlar. Примерно 8-magazin. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum kanalimizga munosabatlari. Bugun 22-mart do'stlar. Sharofat opaning uyidamiz do'stlar. Sharofat opaning uyida chaqaloqlar bo'limidagi hamshiralarimiz, doktorlarimiz hammasi shu yerda og'zi birchilikda sumalak sayli tashkil etib turadi. Shu sumalak saylini syomka etamiz do'stlar. Ketdik. O'yin kulgu o'tdi. Tushiramiz. Ramazon oyi munosabati bilan 20% aksiya e'lon qilamiz va bu kreslomizning narxi ushbu ko'rinishda bo'ladi. Magazinimizdagi eng premium massaj kreslomizdan biri hisoblanadi. Bu modelimiz ham boshqa modellarimiz bilan birgalikda Ramazon oyi aksiyasida bo'ladi, ya'ni 20% aksiyada. Va bizning magazinimizda shu ko'rinishdagi kichik massajyorlarimiz ham mavjud bo'ladi. Ko'z uchun massajyorlarimiz mavjud bo'ladi va keyin esa pistolet massajyorlarimiz mavjud bo'ladi. Bu yerda tanamizni hamma joyini ishlatishimiz mumkin bo'ladi. 6 tali sharikli va 12 tali sharikli massajyorimiz mavjud bo'ladi. Oyoq uchun, oyoq sohasi uchun ishlatishimiz mumkin bo'ladigan massajyorlarimiz airbag mavjud bo'ladi. Qisish orqali qizdirish funksiyasi ham mavjud. Kichik turdagi xohlasangiz katta turdagi vibratsiyali platformamiz mavjud bo'ladi. Adresimiz Xorazm viloyati Urganch shahri. Buyog'imiz Raycenter bozori bilan. Raycenter bozoriga qarab turgan domning tiyinda joylashgan do'stlar. Buyog'imiz Darital. Darital tarafdan kelishda o'ng tarafimizda bo'ladi do'stlar. Hammangizni Hayit bayrami bilan, Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Xudoyim sumalagimiz yaxshi bo'lib chiqqay, Xudoyim. Hamma vaqt shunday deb har yil sumalak qaynataverganmiz. Sumalagimiz yaxshi bo'lib chiqqay, mazal bo'lib chiqqay. O'z birchiligimiz buzilmag'ay, Xudoyim. Hamma vaqt shunday yaxshi kunlarda o'tiraverganmiz. Yildan yilga yetiraversin, Xudoyim. Endilikda do'stlar, El Biruni notajnoy patologlarında katta skidka. Patologlarga kelsak, patologlarimiz adnotonisi 40 ming, svitnoylari, gullilari 80 mingdan boshlanadi do'stlar. Bu aksiyamiz 1 oy davomida davom etadi ekan do'stlar. Ushbu deb qolinglar. Buyog'ini Sanjarbek tushuntirib o'tadi endi. Sardar aka bizlar xudo xolasa 1 oyga skidka qilib atarmiz. Toza yil, yangi yilga 80 ming, 40 ming adnotonni boshlanishi. Keyin narojniy reklama, tashqi reklamalarni yo'lga qo'ydik. Qanday bukva kerak, logotip, brendi bo'lsa, hammasini chiqarib beramiz. Narojniy reklama bo'lsa, hammasi shu yerdan bitadi do'stlar. Kelaverasizlar. Undan tashqari vizitkalar, vizitkalar bor. Har xildan. Banner bor, bannerlar, setka bor. Ko'chaga taqatan banner deysizlarmi? Hammasi shu yerdan bitadi. Telefon nomerlari yoziladi, zvont etib zakaz etaverasiz. Adresimiz Biruni shahri, Kat ko'cha, vokzalning yana. Sumalaklarimiz shunday Navro'z bayramlarida ko'p sumalak qaynatish nasib etsin. Endigilar shu og'zi birchilikda sumalak qaynatish hammamizga nasib etsin, Xudoyim. Og'zi birchiligimizni bersin. Hammaning uyida yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Bola uylantirmaganlar bolalarni uylantirsin, uylarida to'y bo'lsin. Shu Sharofat opada dimzo'r kelin og'ay, Xudoyim o'zina o'xshagan ochiq ko'ngil. Neki niyatlaringiz bo'lsa hammaning uyida to'y bo'lsin. Qizlarini chiqarmaganlar qizlarini chiqarsin. Bola uylantirmaganlar uylantirsin. Dim yaxshi yerlardan kelin olib qizlarini uzatsın. Og'zi birchiligimizni bersin. Sumalakdan sumalakka yetkazavergay, Xudoyim. Qizlar, Xudoyim og'zi birchiligimiz buzilmasin. Xudoyim Navruzdan Navruzga, Hayitdan Hayitga, Xudoyim sog'lik salomatlikda yetiravergay Allohim, Xudoyim. Xudoyim shu sumalaklarimiz Xudoyim yaxshi bo'lib, mazali bo'lib chiqqay, Xudoyim. Kollektivimizning og'zi birchiliklari buzilmasin. Qizlar hamma vaqt shu yetib necha yillar Xudoyim qaynatmoq nasib ro'z aylag'ay, Xudoyim. Hammamizga. Xudoyim shu bilan kelgan Navro'z, Hayit bayramlari hammamizga qutlug' bo'lsin. Boshlab o'tirgan ishlarimiz xayrli bo'lsin, Xudoyim. Anbarina bipatmalar o'zlari yor bo'lib, yaxshigina bo'lib chiqqay. Chaqaloqlar bo'limining Xudoyim og'zi birchiligimizni bergay hammamizning. Kimning ko'nglida qanday niyati bo'lsa, Allohim o'zi yetiravergay. Hammaga mo'min musulmon kelin, yaxshi kuyovlar nasib etgay. Xudoyim og'zi birchiligimizni bergay. Ko'plarni Allohim o'zi yetiravergay.
Şu hayit bayramlari, Navruz bayramlari hammaga qutlu bo'lsin. Xudoyim shu hammaning uyida xursandchilik bo'lsin. Hamma shunday sumalakda o'tirishlar nasib etsin. Kelinamag'anlar tezroq kelinaga yaxshi mo'mina kelinlar ata etgay Xudoyim. O'zbirchiligimiz buzilmasin, chaqaloqlarga ko'z tegmasin. Hamma shunday yaxshi kunlarda o'zbirchilikda o'tirgaymiz. Hammangiz shu Navruz bayrami bilan, hayit bayramlari bilan tabriklayman. Xudoyim shu boshlagan ishimiz, sumalagimiz yaxshigina bo'lib, azal bo'lsin deyman. Xudoyim shu addelimizning chaqaloqlar bo'limining og'zibirchiligini berib, hamma shunday sumalaklar pishirib yurish hammaga nasib etsin. Hammaning ham neki niyati bo'lsa, shu mening sumalagimizning nesinde neki tilak tilagan bo'lsa, hamma erishsin. Xudoyim shu kelin amag'anlar kelinsin, uylantirmaganlar uylantirsin, qiz chiqarmaganlar qizini chiqarsin. O'qishga kirmaganlar o'qishga kirsin. Xudoyim hamma niyatini yetsin. O'zbirchiligimizni bersin. Hammangizni Navro'z bayramlaringiz bilan, hayit bayramlaringiz bilan tabriklayman. Xudoyim shu o'zbirchiligimizni bersin. Hamma vaqt shunday etib o'zbirchilikda sumalaklarni qaynatib yuravergaymiz. Hammangiz sog' bo'lgaysizlar. Надеюсь, все будет хорошо и все будут рады. И завтра сумаляк будет самым вкусным. И можно поесть. Это будет самый вкусный сумаляк и самый хороший день. Надеюсь, тут будет очень красивое изображение. И тут будет красивая картинка. Феи, красивые, милые. Сумаляк, чтобы он был очень крутым и вкусным. Hamma Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Bayramdan bayramga yetiraversin. Chaqaloqlar o'zbirchiligidan qolmasin. Xudoyim hammaga insof berib yuragaymiz. Mana shu bugun shunda yaxshi kunlarda sumalak ishlayotgan ekan. Shu yurtimizga Xudoyim quvonch olib kelgay. Hamma uchun yaxshi yil bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, har turli ofatdan saqlasin. Shularning ishlarini rivoj tilaymiz. Siz sumalagimiz ham eng chiroyli sumalak bo'lib chiqsin. Beruniy shahrida, mahallasida bundan niyatim. Hammangizga baxt tilayman. Umrlaringiz uzoq bo'lgay Xudoyim. Topganingiz yaxshi kunlarga buyursin. Hammaning uyida to'y bo'lgay. Qizlar menaka singlimning uyida shunday Navruzlarda sumalagi bo'lib turgan ekan. Hammangizni tabriklayman. O'tgan hayit bayramlaringiz bilan tabriklayman. Xudoyim shunday yillardan yillarga yetkazaversin Xudoyim. Xudoyim kasbkorlaringizga barakat bersin qizlar. Shunday o'zbirchilik etib, shunday yeni boshlabsizlar Xudoyim. Topganlaringizga barakat berib, to'lib toshib yurgaysizlar Xudoyim. Martabalaringiz ulug' bo'lsin Xudoyim. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Shunday bayramlardan ko'rish, hammamizga ko'pini ko'rish muyassar etgay Xudoyim. Hammangizni tabriklayman. Qizlar, Xudoyim o'zbirchiligimiz buzilmagan. Shunday sumalaklarning ko'pini pishirish nasib etgay hammamizga. Hammangizga xizmatlaringiz uchun rahmat. Xudoyim kasbimizga baraka bergay. Hammamizning uyimizda to'y yaxshi kunlar bo'lgay. Hammangizning yaxshi kunlaringizga borish nasib etgay. Hammangiz sog' bo'lgaysizlar. Yo'ldosh etibingizda jinisiz rahmat sizga. Sizlarga da rahmat. Mana shuncha kelib o'zbirchilikda Xudoyim o'zbirchiligimiz buzilmagan. Kasbdoshlari yaxshi, Xudoga shukr. Ko'z tegmasin. Amin. Xudoyim shu sumalak sayilini yetkazgan ekan. Allohga behisob shukr Xudoyim. Shunday Navruzlarning ko'pini ko'rish hammamizga muyassar etgay Xudoyim. To'lib toshib yurgaysizlar Xudoyim. Ishlaringizga rivoj bergay, omadlaringizni bergay. Ne bir mushkullaringiz bo'lsa oson etgay Xudoyim. Allohim kasbkorlaringizga barakat bergay Xudoyim. Martabalaringiz ulug' bo'lsin. O'zbirchiligingizni bersin Allohim. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin Xudoyim. Shunday yillardan ko'pini ko'rish muyassar etgay Xudoyim. Sog'lik, salomatlikda uzoq umrimiz bilan, rizq ro'zimiz bilan yenaga yillarga vaqt xushchilik, bor butunchilik bilan yetirishni muyassar etgay Xudoyim. To'lib toshib yurgaysizlar Xudoyim. Hammani kirib kelgan hayit ayami, Navro'z ayami bilan tabriklayman. Xudoyim shu yil hammamizga xayrli, barakatli bo'lib kelgan bo'lsin.
Adilimizdagi hammaga o'zibirchiligimiz ayrilmay, shuytib kollektivimiz kengayib hech ham kamaymagay Xudoyim. Shuytib har yili sumalaklarda, boshqa bayramlarda jilib, o'tirib, bir-birimizdan ko'nglimizni olib yurmak hamisha nasib etsin hammamizga. Oilalarimiz qatnashlik xotirjamlik bersin, baxt bersin, to'kin sochinlik bersin elimizga. Hammamizning uyimizda to'y, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Hammani tabriklayman. Sayın